40 ming so'mga oddiy qon tahlili bilan kasalligingizni bilib oling. Siz bilasizmi, oddiy umumiy qon tahlili siz o'ylaganingizdan ham kuchliroq. Bu kichkina probirka ichida sizning sog'ligingiz haqida eng muhim sirlar yashiringan bo'ladi. Nimalarni aniqlaydi? Organizmda yashirin yallig'lanish, infeksiya, virusmi yoki bakteriya, qon yetishmovchiligi, ya'ni anemiya, allergiya belgilarining kuchaygani, hatto stressdan tortib immunitet holatiga qadar. Ko'pchilik o'zim yaxshi yuribman-ku deb o'ylaydi, lekin eng xavfli kasalliklar birinchi bosqichlarda hech qanday belgi bermaydi. Aynan shunday oddiy umumiy qon tahlili sizni ogohlantiradi. Corona Medline klinikasi laboratoriyasida qon tahlili tez, aniqligi yuqori, navbatlarsiz, qulay narxlarda. Siz faqat 5 daqiqa vaqt ajrating, tahlil esa sizning sog'ligingizdagi o'zgarishlarni erta bosqichlardayoq ko'rsatib beradi. Ertaga kech bo'lishi mumkin. Bugun tekshirtiring, o'zingizni asrang. Corona Medline sog'ligingiz uchun eng to'g'ri tanlov.